tana tuzilishingizni bilish uchun bu testni bajarib ko'ring. Tasavvur qiling, siz haftada 3 marta sport bilan shug'ullanasiz va hamma mashqlarni bajarasiz, lekin hech qanday natijaga erisha olmayapsiz. Nima uchun? Nimadir xato qilyapsizmi? Sababi nima, bilasizmi? Umuman olganda odamlar 3 xil tana tuzilishiga ajraladi. Ularning har biriga alohida-alohida mashqlar bajarish talab qilinadi. Siz ham maqsadingizga erishish uchun qanday tana tuzilishiga ega ekaningizni va qanday mashqlar siz uchun maqsadga olib borishni bilishni xohlaysizmi? Unda testga o'tsak ham bo'ladi. Qalam bilan daftar olishdan oldin videoga like bosib kanalga a'zo bo'lib qo'yishni esdan chiqarmang. Eslatib o'tamiz, ushbu test hammaga ham ta'sir qilavermaydi. Kimdadir azgina to'g'ri kelmay qolishi mumkin. Shuning uchun xafa bo'lib yurmang, siz harakatdan to'xtamang. Quyida sizga 7 ta savol beriladi va u savollarda o'zlarining 3 ta javob variantlari bo'ladi. A, B, C. Javob variantlaringizni daftarga yozib boring va oxirida qaysi javob variant ko'p bo'lsa, shu sizning tana tuzilishingiz bo'ladi. Tayyormisiz? Unda boshladik. 1. Savol: yoshligingizda sizning tanangiz qanday bo'lgan? A variant: ozg'in suyaklar ko'rinib turadigan darajada. B variant: tetik yoki sportsmenlardagidaka. C variant: qotma yoki xom semiz. 2. Savol: hozirda ko'krak qafas o'lchamingiz. A variant: 94 cm'dan kichik. B variant: 94 va 112 cm orasida. C variant: 112 cm'dan katta. 3. Savol: odatda sizda vazn to'plash qanday kechadi? A variant: sizda vazn to'plash yoki semirish juda qiyin kechadi. Agarda semirsangiz ham tezda vazn tashlaysiz. B variant: siz muskul vaznini bemalol to'play olasiz, lekin yog' miqdorini oshira olmaysiz. C variant: sizga hech qaysi qiyin emas. Muskul vaznini ham to'play olasiz, yog' miqdorini ham bemalol yig'asiz. 4. Savol: sizning yelkangiz. A variant: dumba qismidan kichik. B variant: dumba qism bilan bir xil o'lchamda. C variant: dumba qismidan katta. 5. Savol: sizning do'stlaringiz sizga qanday ta'rif beradi? A variant: xushchaqchaq, quvvatli. B variant: kuzatuvchan, sezgir. C variant: bosiq, tez chiqishuvchan. 6. Savol: tanangiz shakli bo'yicha nimaga o'xshaydi? A variant: aniq bir shaklga ega emas. Tepa ham, past ham bir tekis. B variant: qum soat shakliga. C variant: nok shakliga. 7. Savol: kistingizni boshqa qo'lingiz bilan ushlaganingizda barmoqlaringiz qay holatda turadi? A variant: bir-biriga tegib, hattoki kesishadi. B variant: yetar yetmas bir-biriga yaqinlashadi. C variant: umuman yetib bormaydi. Hammasi tayyor, test tugadi. Chiqqan javoblaringizni yig'ing va qaysi harf ustun bo'lganini aniqlang. Aniqladingizmi? Unda boshladik. Agar sizda A harfi hammasidan ko'proq chiqqan bo'lsa, unda sizning tana tuzilishingiz ektomorf ekan. Ektomorf: yelka va son qismi sizda bir xil, yuzingiz nozik. Hamma mashqlarni 5-10 martadan bajaring va 4 takrordan. Mashg'ulot vaqtida dam olishni unutmang. Siz uchun dam olish vaqti 2 daqiqani tashkil qilsin. Bir xil mashg'ulotlardan qoching. Mashqlarni bir oyda bir boshqa mashg'ulotlar bilan almashtiring. Sizda moddalar almashinuvi juda tez. Shuning uchun siz kuniga 8 soat uxlashingiz talab qilinadi. 8 soat uyquni faqat tunda emas, balki kunduzi ham uyqu bilan o'tkazing. Shuni esda tuting, agar siz mashg'ulot oldidan charchash holdan toshni sezsangiz, shunchaki mashg'ulotni keyingi kunga qoldiring. Ovqatlanish masalasida siz kichik qismlarda kuniga 6-7 marotaba ovqatlaning. Siz iste'mol qiladigan kunlik oqsilingiz 25-30%, uglevodlar 50%, yog'lar 20-25%ni tashkil qilsin. Kuniga 2,5 litr suv ichishni unutmang. Siz yoga mashqlari bilan ko'proq shug'ullanishingiz kerak bo'ladi. Siz shu zahoti o'zingizda o'zgarishlar sezasiz. Mashg'ulotlarga keladigan bo'lsak, turnik, brus, press, atzimani mashqlarini bajarib turing. Kun aro yoga bilan ham shug'ullaning. Kardio mashqlar sizga kerak bo'lmagan mashqlar turiga kiradi. Kamroq harakatda bo'ling. Hamma mashqlarni 4 takrordan 5-10 marotaba bajaring. Agar sizda B harfi hammasidan ko'proq chiqqan bo'lsa, unda sizning tana tuzilishingiz mezomorf ekan. Mezomorf: sizda yelkalar keng, qorin qismi ingichka, muskullaringiz boshqalarga nisbatan yaxshi chiqqan. Sizga trenajyor zallarda yoki uyda og'ir mashg'ulotlar to'g'ri keladi. Mashg'ulotlarni almashtirib tursangiz, yanada rivojlanish ortadi. Kardio mashqlarni ham kun aroda bajarib turing. Sizda har bir mashqni 8-12 tadan bajarish imkoni bor. Shu qatorda 4 takrordan.
Sizning uyqu vaqtingiz 7.5-9 soatni tashkil qilsin. Shuni esda tuting. Agar siz mashg'ulot oldidan charchash holdan toshni sezsangiz, shunchaki mashg'ulotni keyingi kunga qoldiring. Ovqat masalasida siz har 1 kilogram uchun 2 gram oqsil iste'mol qiling. Yog' miqdori kunlik ratsionda 15-20% tashkil qilsin. Kunlik ratsioningiz tovuq go'shti, mol go'shti, baliq, tuxumdan tashkil topsin. Kuniga 2.5 litr suv ichishni unutmang. Mashg'ulotlarga keladigan bo'lsak, turnik, brus, press, ajizmani mashqlarini bajarib turing. Kun orada yoga bilan ham shug'ullaning va kun orada kardio mashqlarini ham bajarib turing. Hamma mashqlarni 4 takrordan 8-12 marotaba bajaring. Agar sizda S harfi hammasidan ko'proq chiqqan bo'lsa, unda sizning tana tuzilishingiz endomorf ekan. Endomorf bunday tana tuzilishlar uchun tez massa yig'sa bo'ladi. Sizning suyaklaringiz baquvvat, yelkangiz keng, son qismingiz ham keng. Sizda moddalar almashinuvi sekin, shuning uchun semirish tezroq, ozish sekinroq kechadi. Siz oyoqlaringizga ham ishlov berishni unutmang. Siz ko'proq press, yugurish, kardio mashg'ulotlardan ko'proq foydalaning. Uyqu sizda 6-7 soatni tashkil qilsin. Dieta saqlashni unutmang. Kechqurungi ovqatlanishdan qoching. Gazli napitkalar va spirtli napitkalar sizga umuman to'g'ri kelmaydi. Kuniga 2.5 litr suv ichishni unutmang. Ko'proq harakatda bo'ling. Asosiysi erinchoqlikni yo'qoting. Kardio mashqlarini ko'proq bajaring. Turnikda ko'proq ishlashni o'rganing. Ajizmaniya press mashqlarini qoldirmasdan bajaring. Yugurishga alohida e'tibor bering. Ertalab yoki kechqurun kamida 5 km yugurishingiz kerak. Ana o'shanda sizda yog'lar o'rnini muskullar egallaydi. Agarda sizda qaysidir harflar soni teng chiqqan bo'lsa, unda sizning tana tuzilishingiz kombinatsion tana tuzilishga ega ekan. Sizning tana tuzilishingiz yoki ektomorf, mezomorf yoki mezomorf, endomorf bo'lishi mumkin. Bu holatda siz aynan tanangizni qaysi qismi nimjon bo'lsa, o'sha qismiga ishlov berishingiz kerak bo'ladi. Balki oyoqlaringiz, balki qo'llaringiz bo'lishi mumkin. Eng asosiysi mashqlar turini almashtirib turishga harakat qiling. Aynan bir mashqda qolib ketmang. Shunda sizning tanangizga qaysidir mashq qanday ta'sir qilishini bilib olasiz. Sizda qanday harflar soni ko'proq chiqdi? Qanday tana tuzilishga ega ekansiz? Buni biz bilan bo'lishing. Kommentariyada barchasini yozib qoldiring. Biz siz uchun harakat qilmoqdamiz. Siz ham biz uchun bir dona like'ingizni ayamang. Do'stlaringizga yuborishni unutmang.